Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch to'kuvchi chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlati ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Oq dog'dan 100% gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa Misr ishlab chiqarilgan erkaklardan jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar. Sof-sodon internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar plaj. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. 2023 bes probekt gentra Andijonda necha pul sotilyapti deganlarga 16.5 ming qopqorasin deyapti. 16.5 ming kami bor deyapti. 15.800 ga 66 km yurgan gentrani do'stlar bermadi. Bugun sizlar bilan Andijon mashina bozoridan gentra narxlarini ko'rsatdim. Oqidan, qorasidan, birinchi paysi, ikkinchi paysi, uchinchi paysi, xullas hammasidan bor do'stlar. Kraskasi toza, brikda petnolari bordan ko'rsatdim do'stlar. Har doimroqdan so'raganlarga arzonroqdan ham ko'rsatdim. Har doimdek kanalga obuna bo'linglar, gentralardan bosoramiz, layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kim qaysi viloyatdan ko'ryapti? Sizlarda 5 probek gentra necha pul yozinglarcha kelar? Sotilishi bizda do'stlar 16 ming atrofida qorasi sotilyapti. Oqi qimmatroq 16.5 ming 16.200 atrofida menimcha sotilayotgan bo'lsa kerak. Ham oqi yo'q ekan. Hozir bozorda narxlarimiz bo'lsa, shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'ysizlar, keyin safar sizlar so'ragan gentralarni ko'rsataman bo'lsa. Espa ilovasini sizlarga taklif qilaman. Bu ilova orqali sizlar do'stlar Rossiyadan turib O'zbekiston kartalariga pul jo'natsanglar bo'ladi, pul sursanglar bo'ladi. Svetga, gazga do'stlar, musorga, paynetga, xullas qo'yingki nima usulga bo'lsa hammasiga pul jo'natsanglar bo'ladi. Yuklab olish uchun do'stlar test payda skachat qilasizlar kommentariyada silka Play Market va App Store'dan ham bemalol skachat qilsangiz bo'ladi. Mahmudjon sizlar bilan birga edi. Kanalga obuna bo'linglar, do'stlar like bosib qo'ying. Esdan chiqmasin jigarlar, bosaverasiz. Mana shu yerda hozir bitta Lacetti bor ekan, shuni ham qo'yib yuboraman. Dash do'stlar gentrani ko'rasizlar. Nima u aka, Lacettimi? Yili nechi buni? 2012 do'stlar, motor 1.8 qop qora Lacetti so'raganlarga. Kraskas qayerda? Ikkita joyda petnosi bor. Ikkita joyda petno? Yurgani chaki? 230 bering. Motor hada o'y yaxshimi? Yurish turishlar joy-joyda. To'tta balon ham yo'q ekan, behijolat deyapti. Motor rasxoti yo'q. Benzin gaz yuradi. Puli qancha buni? Pulini 7800 kam bor. 7800 akalar kamana qilib beramiz. Variant. Variant chi variant, bilasizmi? Aslida petnos bor, uchgan olgan safa joyida bor. Bozor qancha qilyapti? Bozor hasobiga endi keldik. Nomeringiz ayting. 90 1290 5000. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bosingizlar bo'ladi. Bu kimdan aka? Ichkarida edi. Xullas, mana shunaqa gentralardan ko'pini ko'rsatdim. Videoni oxirigacha ko'ringlar jigarlar. Damas endi kelyapti. Joy yo'q. Oo, ko'chalarga ham chiqamiz hozir akalar. Bosinglar. Ushbu ko'rib turgan elektromobilingizni jajji farzandlaringiz uchun tavsiya etamiz. Elektromobilimizni afzallik tomonlari, shovqinsiz harakatlanadi va to'rana balon ham tortadi. Rezinaviy balon bo'ladi. Eng asosiysi, balonimiz teshilib qolmaydi. 90-100 kilogacha bo'lgan yukni bemalol ko'tara oladi. 2 o'rindiqli, eshiklari ochilib yopiladi. Hamda qo'shimcha Bluetooth MP3 portlari mavjud. Elektromobillarimizni 20 ga yaqin turlari mavjud bo'lib, O'zbekistonning istalgan nuqtalariga yetkazish xizmatlarimiz bor. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Chet eldan turib to'lov qilish imkoniyatlari ham mavjud. Peter titratgan akalarim Andijonda yuribdi do'stlar. Qayerda bo'lgansizlar Peterda? Men Moskva. O'zda metro Lesnaya, Avtova. Prospekt. Aleksandrov. Prospekt Prosvishenia? Да. Bo'ldi, gap yo'q, brat. Nima gaplar bor aka? Bir o'zi naparniklaringiz bor-da, ko'rayotganlarimiz. Salom aytamiz. Ad bo'shi, brat. Boy aka, Moskvadagilar hammasiga salom. Gap yo'q, siz Dog'istonlik emasmi bu yo? Yo'q. O'xshayotganda. Andijondan madaniyatdan. Ad bo'shi. Gap yo'q. Xullas do'stlar, mana aka, konkret mana aytinglar, ochiqchada, xolis odam. Narx konkret mushukchasiga aytding. Qanaqa aka narx? Tushibdimi? Nimaga men tushdi desam, odamlar kommentariyada meni so'kib yotibdi aka. Tushdi desam tushmagandi. Kelib ko'rish kerak. Ha, ana do'stlar. Qora jentra qimmat. Mana xalqni o'zi gapiryapti jigarlar. Bes probeklar qimmat, yurganlar arzon. Bes probeklar do'stlar rostdan qimmatlab ketdi. Hatto yurgan nollar, nima qilasizlar bes probekda? Aka, yili nechi buni shepim? 21.
21 kraskasi qanaqa aka? Top toza. Fulludan ha bu? Ha, 29000. Abez, mabez, mashina benzin jiganlar ko'rib turganlardek balonlarimiz ham mana. Probegini aytdingiz. Salonlari mana akalar, soat, maytafon sizlarni qiynayotgan muammolardan. Luklari mana, abeslari bor aytilgandek. Holati xudo xolasi ukam, ideal deyapsiz aka. Yurish turish bexijolat. Nech pul deyapsiz pulini? 14200 kami bor. Variant barter bankchi. Faqat naqdga akalarim, pul kerak, shuning uchun naqdga. Zapaskalari ham tushmagan, chizig'i bilan damkrat, pamkrat holatlar jiganlar bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib ketsa bo'laveradi. Bozor qildim aka buni. Nech pulga bermayapsiz? 13800 beraman. 13800 bo'lsa magazin bahosi, aka berib yuboramiz. Irimiga o't bering endi aka o'zimizkilarga. Nomerdagi. Mahmudjondan kelsa 50 dollar o't beraman. Ha, dushi 5 ta oling. Ketdi aka. Nomerdagi. 011 8501. Faqat barakani oxirida aytinglar do'stlar. Qo'l tashalgandan keyin Mahmudjondan keldim desa, 50 dollarlar shunday bergan pullardan qaytarib beradi deganlar. Muammosiz mana fulludan so'raganlarga. Hozir biz probeglarini ham ko'rsataman, probeglilarni ham ko'rsataman. Bunda faqat gentrani sotaman. Amak, buni qo'shib qo'yaymi? Gentra sizdami amak? Sizdami shep? Gentralar deganlari yo'q akalar. Mash tomonda hozir akalar gentralari, dodo xo'jalarini ko'rsataman sizlarga. Bunicha aka sizdami? Reklama qilib qo'yaymi akalar buni? Bo'ldi, bo'ldi. Qo'yibdi akalar. Akalarimiz qo'yibdi, davom etamiz biz gentralar. Andijon mashina bozori haftani juma kuni bo'ladi, yo'qsa yakshanba kuni bo'ladi. Bitta gap, agar sizlar andijonlik bo'lsanglar, juma kuni yakshanba chiqinglar. Uzoqdan bo'lsanglar, imkon qadar do'stlar yakshanba kuni chiqishga harakat qilinglar. Shuning uchun sharoitga qarab olib ketaverasizlar. Bu tomonlarda mana haligi aytib o'tilgandek, bes probeglari ko'proq bo'ladi. Mana yana bitta sizlarga. Agar qaysi birini qo'shib qo'y reklamaga. Buni qo'shib qo'yamiz shepa. Nechi yili? 19 kraskasichi. Top toza do'stlar. Amerikanka faralari bilan, fulidan, mejgarbullari bor. Tanirovka ruxsati bor aka. Orqa tomonlari ham mana do'stlar, ko'rilar holatlarini. Yurgani qancha aka buni? 18 000. Gazim etan propan. Propan 4-chi pakalini. Tabletka. Propan 4-chi pakalini tabletka do'stlar. Shumka qilib qo'ygan Malibu rul barlari ko'ryapsizlar. Texnik holatda kamchiligi yo'q aka? Yo'q. Dokumenti ham sirasi. Sirasi o'tkazib oladi. O'tkazib oladi deganlar. Puli qancha buni? 12. Ham tinchmisiz? 12500 akalar ozgina kami bor. Variant qanchi? Yo'q, variant naqd. Bozor qildimi bozor aka buni? Endi xudo xolasi. Endi do'stlar. Devoga barterchi aka? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Akalar telefon qilamiz, bemalol aloqaga chiqib olib ketamiz. Nomeringiz aka? 88. 909 0027. Qayerda mashinasiz aka? Jalaqduruk. Assalomu alaykum. Che, buni qo'shib qo'ying reklamaga. Nechi yili? 14. Yonida stalnoy svetda yana bitta Gentra yili 2014. Kraskasi qayerda, amak? Top toza. Tekshirib olaveraman. Qayerdagi mashina? Asaka. Asaka, yurgani qancha? 275. 275. O'z nomingizda? O'zlari nomida Linonim, Polik, akalar, chixol, o'shib, hormi. Texnik holatda kamchiligi yo'q-a? Yo'q, generalni ham qilaveramiz. Ana do'stlar, generalni ham qilib beraveramiz arzongina deyapti. Rozilik xatlarini berasizlar-da endi. Metan gazlari bilan do'stlar, ko'raverasizlar. Avtomashina orqa tomonlaridan mana holatlari. Bemalol murojaat qilinglar. Ana jigarlar, ko'raverasizlar. Puli qancha aka? 8500 kami bor. Kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, variant bo'lmaydi. Bozor qancha qilyapti? Bozor har endi chiqdi o'zi, kecha bo'ldi. Bo'laveradi. Barterchi barter. Yo'q, barter yo'q. Pul kerak. Nomeringiz aka? 90li. 143 12.07. Bo'ldi, bozoringiz bersin shep. Asakaning mashinasi ekan. Obunachilar ko'p asakadan. Ko'ringlar, mashina yo'qsa olib qo'yinglar, begina ketmasin mashina akalar. Bo'chi akalar qo'shib qo'yaymi? Kim egasi? Sizmi? Nechi yil aka? 22-23. 22-23. Tex pasport 22.
Toza mı bu aki? Yurgani chi? 52400. 52400. Rektovka petnos yemiyor mu aki? Qayerda? Tomida dog' bor, eshikda bitta petnos bor. Tanrovga ruxsat bormi shepim? Keyingilar? Salom bitta ko'rilarchi do'stlar, abagrafsijeniya. Soati bor. Maytafoni bor. Sizlarni qiynayotgan muammolardan linonum polglari ko'ryapsan, holatlari. Aka gazichi gazi. 4-chi pakalini, tabletka. Tabletka do'stlar, ana orqa tomonlarini ham ko'rib, bitta holatini. Yili yangi ekan, yurish-turishi behijolat aka. Oladi, minadi. Balonini bitta ko'rsatib qo'y. Bari bir Suriyada akalarimiz, ana akalarim balonlar. Aha. Pulini necha pul deyapmiz aka? 13 yarimga berib o'ramiz. O'tgan bozor bemodik, endi pul. O'tgan zor marsa purish qilgan dehqonmi? O'sha bir yozib qilgan. Marsa purish 13 yarim qilgan bermagansiz. Bu bozor kelmadimi aka? Yo'q, bu bozor kelgan. Kelsa endi arzon suriyadi, brat. Qayerdan mashinasi edi bu? Anjan shahar. Anjan shahar. Yurgani qancha dedingiz? 52400. 52400. Akalarim telefon qilasizlar, bitta amerikan ka bilan o'p turani bosib o'rasizlar, mashina cheki bo'ladi. Nomeringiz? 91-644-80. Bo'ldi aka. Ana uchi, molim bor, qo'yim bor, bir hafta, ikki hafta yetmayroq turibdi, 1-2 ming desa. Yo'q, unaqa. Pul kerakmi? Ha, boshlayapsiz. Nima mashina oldingiz? Avi oldi, keyin bitta Cobalt olamiz. Brat, gap yo'q, hamdushi. Cobaltni bitta mening, gentleman men qo'yasiz. Bunisichi, akalarim, kimdan bu? Desam, Qulf akam bu, do'stlar. Qulf akam mashina. Shep, 775 ni qo'shaymi? Yo'q, aka. Necha pul edi bu? 14300. Men qo'shdimmi? Do'stlar, bu qatorga kirib qoldik-ku. Imkon qadar qochar boraman, undan yaxshida. Honzani qo'shib beraymi boya kerak reklamaga? Puli qancha o'zi? Kredit bormi? Bo'pti. Do'stlar, ko'chalarda ham bor ekan, deyapti, mana yana bitta injentra. Boya kerak qo'shib beraymi reklamaga? Mendan emas. Sizdan emasmi? Sizdanmi bu? Qo'shayim reklamaga. Necha yili? 2023. Yurgani qancha aka buni? 2023-yil ishlab chiqarilgan, 21 ming yurgan sizlarga Gentra. Abiyazi bor. Luki bor. Soat maytafonchi. Yo'q, qayrilami? 21-yillarda qolib ketdi shekilli. 23da ham chiqqanmi? Sedinantayda barda cho'g'i yo'q, lekin. Yo'q. Bunisi yo'q. 21da bor do'stlar. Avtomashina xullas toza ukam deyapti. Benzinmi, gazmi aka? Yangi 100 ta metan gazi bor. 100 ta metan gazi bor. Tanrovga ruxsati bor. 1 yilga do'stlar. Mashina xudo xolasa ideal holatda. Qayerdiki bu? Naqa 907 punktlari bor. Dokument transmitadi. Ha, notariusda. Nech pul aytyapsiz aka bunga? 15,5 dan barakasiga o'tib beramiz. 15,5 dan barakasiga o'tib beramiz. Bozor qildim aka? Barterga-chi barterga? Yo'q, faqat naqd. Cobalt'im chiqyapti 24 deganlarga kelishmaymizmi? Cobalt'ga do'stlar, kelishaveramiz yil yangilariga. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar akalarim. Faqat naqdga. Ma'lum bor, qo'yim bor, sotib beraman desa-chi? Yo'q. Bir hafta, ikki hafta ham kutmaysizmi? Nomerni ayting. Pul kerak ekan aka. 97-332-0004. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Pul bozor jigarlar, shuning uchun faqat naqd ko'kam sotiladi demoqda. Murojaat qilib olib ketaveringlar. Mana shu ko'cha tomonda ham mashinalar ko'payib ketibdi. Bir o'tib akalar, sizlarga ko'rsatib kelaman. Boy aka, buningcha qo'shib qo'ygan reklamaga. Assalomu alaykum. Necha yili? 20? 105 ming yurgan. Kraska? Top toza. Tekshirtirib olaveradi. Kraskasini ham yurganini ham. Qayerda mashinasi bu? Andijon shahar. Texnik holatda kamchilik yo'qmi aka? Yo'q. Dokumenti ham siz. Eng fulida. Abagrev sideniya, soat, maytafon, luk do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, ana holatlari, yetdi polik orqa tomonlarini ham ko'rish. Mana o'sha gapingizga birat. Qayerdan mashinasi bu? Sharhov, sharhov. Dokument siz bitadi aka? Puli qancha buni? Pulu pulu aka. Pul 12 yarim ming deyapmiz, bo'lishi 12 ming. Bo'lishi do'stlar 12 ming magazin bahosi. Cho'ntakka qarab iltimos bezovta qilinglar. Toza rektovka ham, petnos ham yo'q. Variantga berasizmi boy aka?
Az bazı yetmeyi fazla geliyor. Şevç yetmeyi fazla. Barter çi diyor ya. Barter bol olur. Barter bol olur. Bu boy makşan olur aslında mı? Yine ne çıkıyor çolası ya farkı yok mu? Kölamız. Kolatı gelin. Numer? 93'lü. 416 77 36. Böyle. Hakikaten telefon kalıp. Hop getiyle. Normal normal. Tracker. Eltizi mi bu haki? Yılı netçi? 23. Kraskasçı? Kraskaları toza dostlar. Tanirofga ruhsatları var. 11 ay. Bu standart mı? Bu da koramaz mı bu? 11 ay ruhsatı var. Salonlarda bitti köylüler dostlarım. Halatları, korunuşları. 44 bin yürgen. 17 bin kan var. Gazı var mı bunu? Yok, gazı yok. Gazı yok dostlar, benzin geyirgen. Balonları çarım hu. Bol uğradı. Bunu yam şartları bırakırlar, boya kebi bulan. Şartları bırakır. Bartır martır gel, yaplaş uğramız, telefon kılır asla. Nömer hazır gel. Nömer hazır gel, müracaat hayırlar. Bu centra kim lan ekim? Boya ke sizden mas mı bu? Centralar dostlar, devam etmemiz. Bunu koşup koyun reklamına gel. Yılın etçi pulu kança, bilip koyun. O zaman öyle versin. Nereye mi sizlerde? 2020 dostlar 12 yarım yeke. O boyaka bunu koşup bir reklama gel. Ne etçiyle? Kras kasçı. Yürgeni kança? Toktat durayım. Kaç yürgen? 98 mi? Pulu çi? Bunu 11.400. Kami bu? 300'ye veremem. Ye? Aha. Törsülü şunki. Centra mı? Tomi gece boli gece şunki. İtalyan sigar, mezigal put, yumuşa balon, optura. Hullas maşina tayyor. Tayyor maşina, men yo'layman. Variant barter bankchi aka. Do'stlar, faqat naqdga sotiladi ekan. Oling, oling. Bitta ko'ringlarchi, hozir hamma ma'lumotlarni berdi, telefon nomerini bersam bo'ldi sizlarga. Bugun gentralar bozorgacha yetib bora olmadi, do'stlar, chunki kech chiqishgan. Gentrachilar shuning uchun mashinalarda yuribman, shuning uchun laykni bosib qo'ylar aka. Chepim, nomeringiz nechchi edi? 77'li. Aha. 0-2-2-0-7. WhatsApp bor. Aha. Rasidelarga 50-0-55-2-0-7 WhatsApp. Bo'ldi. Ana barterchi aka deb o'ylayman. Barter bor. Ya do'stlar, o'sha fulidan. Boy aka qaysi biri sizdandi? Kim aytdi hozir? Nechchi yilini shapam? 19. Kraskasi qayerdan? Kapotda jindi bor xolos. Qolgan joyi toza. Avtomat luklari bor do'stlar. Ko'rib turganlardek tonirovka qilingan. Tamomidan ko'rish. Yurgani qancha shep? 130 ming. Gazi metan propan. Propan tabletka. Puluchi puli. 12 ming. Kami bor. Dokument sirasi. Dokument o'z nomimizda. Chiqaraqa nima? Bu dokumentni ko'ra. Nasiya savdo. Yo'q. Bank. Bank bo'lar. Bozor qildimi bozor? Qilishyapti. Nomerdagi. Nomerim 92. 93'li. Aha. 0-54-27-67. Bo'l. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib, bosib-bosib layklarni olib ketaverasiz. Aka, buni qo'shib qo'yaymi reklamaga? Ha, ikkovini qo'yib bering, ikkov boshlaymiz. Nechchi buni yil, aka? 20. 23. Tozami? Toza. Kraskasi toza, yurganichi? 13000 yurgan. 13000 yurgan, akalarim. Abezi bor. Luki bor. Soati bor. Mafoni bor. Abagrev sidenya. Xullas mashina tayyor do'stlar. Yurganlari ham behijolat aka tekshirtirib ko'rsatib olaveradi. Ko'rsatib olaveradi akalarim. Salon laminatsiya qilingan. Vaqtida tonirovka chaki? Tonirovka tugadi. Qachon tugadi? Tugadi do'stlar, srazi ruxsatini olasizlar yoki da shilib yuboringlar. Chunki bunga ham kutilmagan holatda reydlar bo'libapti. Ana sizlarga benzinmi aka mashina? Pulini nechi pul deyapsiz? 15.5 ming kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, naqqa sotlar bu archa bo'ladi. Barterchi devoga. Devoga barter bo'laveradi. Muammo do'stlar, mashina. Bozor qancha qilyapti aka bozor? 14.300. Nomeringiz? 90. Aha. 143. Aha. 90li 143 0043 akar bemal telefon qilaverasiz. Yonida sizlarga tracker 23. Premier. Ha, premier. 38 ming yurgan pozitsiyasi premier 2023. Bunda do'stlar, asha
Слепой зона, автоторможение, круиз-контроль. Улас, ma'lumotini mendan yaxshi bilasizlar o'zingizlar avtomashinada. Gazi bormi buni? Yo'q. Toza ham ekan mashina. Gazlari bor, do'stlar. Yo'q ekan gazlari. Kraskasi toza ekan. Mana akalarim ko'rasizlar. Tepalari panoramali luk. Orqa tomonlarini ana ko'rinishlari. Buni narxini qancha deyapsiz aka? 18000 kami bor. 18000 kami bor. Slipoy zona ham bor bunda? Slipoy zonalari ham bor, do'stlar. Shu bitta palasa удержание деген нәрсені қошып көрмегенде бұларды. Жуда бір зор іш бұлар. Автопарковкалары бар. Қапио. Бітті пропанды босансылар әкелер үрурасы. 95 бензиннан құсыр, расход ем аз гіне. Пұлы қанч әке бұны? 18000. Кәмі бар? Базар қылды мұ? Еш бұл қалды? 17200. 17200 ге бермәдіз. Әна достар. Ярымге берәз. Variant kech? Beraman. Necha pul borga? 10000. 10000 bersa, necha oyga berasiz? 3-4 oyga kelishadi. O'xshi summas qanaqa bo'ladi? 3-4 oygami? 19000. 19000 bo'ladi. Oldaki. Devoga barterchi? Bor. Bora, Devo mashinaga. Belis men seni gaplashib, do'stlar, olib ketamiz. Texnik holat xudo xolasi yaxshi? Avtomobil yumshatilgan, mers qilingan, tashkilgan bor. Necha pulga qildingiz ashini? 500 dollar. 500 dollarga mers. Yumshoqmi? O'zimizda yo'q ekan bu xizmat. Ashida qilinganda, bu Toshkentda minilgan. Ha, ha, ha. Generalni bo'laveradi, 2 yil mashina ham bo'laveradi. Siz hozir generalnidamiz? Yo'q, bu jiyanimniki. Ha, o'zlar nomingizdan. Bo'laveradi. Generalni rozilik xatini ham beraverasizlar? Ha. Generalnidan yana generalni qilsa bo'lami, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Nechtagacha mumkin? Bir marta qilib berasiz-da. Ha, bir marta qilib berasiz. Siz unga generalni qilib berasiz, u boshqa generalni qilib berishi mumkin, to'g'rimi? Bo'ldi. Tushunasizmi? Shu bilan tugaydi. 3 yillik bo'ladi-ku, ha? Qolgan suruviga bo'ladi. Ha, ha, ha. Bir yil mingan bo'lsa, ha, ha, ha. 2 yilga qilib beraman. Ha. Keyin generalni qilib bergan generalnichi keyin sotish huquqiga ega bo'ladi. Unda ham mana shu rozilik xati kerak. Ha. Bo'ldi aka, nomerni ayting. 90143-0043. Ma'lumot o'rnida bilib olganimiz yaxshida do'stlar, mana tem bo'lib mana hozir o'tkazaman desizlar, 5 million qancha ham ketadi bunga aka? Qanchaga ketadi? Generalni necha pul? 1.200.000. 1.200.000 ga olasizlar. Sotadigan paytda u yoqda nimasiga qarab chotka qilib generalni qilib beraverasiz. O'zi abonaniki. Roziligi ham kerak emas. Yo'q, roziligi ham kerak emas do'stlar. Birasi ochgan ekanda unda bo'ydoq bo'laniki bo'lsa. Qoni qaynagan odam mingan ekan do'stlar, ehtiyot bo'lasizlar. Biz do'stlar davom etamiz. Gentralarni ko'rsataman deydim, trekkerdan ham qo'shib qo'ydim maylislar uchun. 2021 ga 22. Sizlarga do'stlar Gentra yana bitta Fulya aka bu. Soati bor, mafoni bor, abagref, luk, abezi bor. Hamma yo'q. Kraska qanaqa? Toza. Yurganichi? 59000 yurgan, kraskalari toza, balonlarimiz Nexen do'stlar. Mana sizlarga avtomashina Gentra so'raganlarga. Bo'laveradi akalarim. Gazichi aka? Gazi yo'q, benzinda. Qayerda mashinasi bu? Ha? Qaysi tuman deyman, yo shaharda o'zimi? Anjon shahar do'stlar, narxi qancha aka buni? 13.5 kami. Kami bor. Nasiyaga berasizmi variantki? Yo'q. Nomeringiz? 94li 924-00002. Naqdsan eman deganga kelishtirib berasiz bo'y aka? Akalar telefon qo'yinglar o'zlarining egalaridan aka, bemalol pulidan so'raganlarga bosaverasizlar gazini akalari. Endi ashimizni rivojlantirib ketganlarga Akam bu bez probegmi? Probeg. Qo'shaymi reklamaga, qo'shmaymi? Nechi yil? 23? 23 da oxirgilari. Bragri bozorga chiqyapti, 24-chi yil deyapti. Bormi o'zi 24 jentri? Dokument 24 kirgizmagan. Bu ham 2 oy bo'ldi chiqqan. 2 oy, 3 oy bo'ldi. Ha. Bu ham bersa kerak. Bu bersa kerak. Qatak 1 ke 23 turadi. 20. Shuni 24 kirgizadi, to'g'rimi? Dokument gapiradi-yu. Bo'ldi. Nechi yil deyapsa kerak? Mashina 16.5 aka. 16.5. 66 km. Bozor qancha qilyapti buni? 58.000. 15.800. Oq yo'qmi? Yo'q aka. Oqlar necha pul sotilyapti? Men. Messini. Qayerda mashinasi bu? Asaganiki. Bozor qancha qilyapti? 15.800 pul aka. Nomeringiz aka? 99lik. Aha. 856-05-52. Bo'ldi. Variantga berasizmi buni? Barterchi devoga. Pul kerak faqat.
Qancha oz qoldi mahin? Oz qoldi. Hech birga beraverasiz. 1-2 qadam. Bo'ldi, bozoringiz bersin. 15800 ga 2023 yilgi 66 km yurgan Gentra sotilmabdi. Akalar, sizlarda qancha bo'lyapti? Biz probeg aka. Bitta surishtirib qo'yinglar o'zlar viloyatingizlarda akalarim. Boy aka, buni qo'shib ham reklamaga. Xo'p bo'la. Rahmat qilasizlar. Xudoga shukr. Necha yil buni? 2018 kraskalari toza, 140 ming yurgan do'stlar. TS monitorlari bor. Bemalol murojaat qila olasizlar. Puli qancha aka buni? 10800 ozgina kam bor. Variant barterch. Barter matr bo'laveradi variant. Nomeringiz? 93 757 53. Bo'l, bozoringiz bersin. Agar chiroyli qilib kelishtirib ekan beraveraman deya. Oo, Gentralar bor, Gentralar. Sizdami shepin bu kimdan? Qo'shib ber reklamaga. Puli qancha o'zi? 2.5. Yilichi? Bara? Buni ham do'stlar egalari yo'q ekan. Bo'lganda sizlarga qo'yib berar edim. Tak. Akalar, davom etamiz.